Hozir biz ana bu yerda kutamiz endi uydagilarni. Hozir sher bormikan, nima bor ekan bu yerda? Sher bo'lsa kerak a. Не тигренок, а львенок. Тигренок? Там можно ближе подойти, посмотреть. રહેવા દે ને તો આપણને કહેશે ખાલી આમાં પૈસા નથી તો. બેસી જાઓ. Camel. Sirtlanlar. Nima ekan bu, shermi? Sirtlon. Sirtlon ekanmi? Ayiqmi? Sirtlon, sirtlon. O, naryoqda yotibdi. Aynan. 근데 진짜 호기 너무 뭐라 해야 될까? Tuyalarni ham cho'ldan sho'ra olib kelanlar. Qayerga keldim deb o'tiraman ruschalar. Nima bilan man tomosha qiladi? Maymuna manami? Nima bor ekan bu yerda? O, paprashakalik qilib o'tiribdi. Kim u? Maymun. Coffee. Sugar free দিচ্ছে, মানে তার sugar. 야, 물고기 먹어. 어이 놀랬다. ওটা মাছ আছে। মাছে খাই দিবে। 아 진짜 물고기 있다. 진짜 물고기 있어. 물고기 먹어. 저기 물고기 있잖아. 엄청 먹어. 야 예쁜 말을 해. 진짜 놀랬어 물고기. Shunaqa ular o'tirsa মাছে খাই দিছে। Sorry sorry sorry. মাছৰ এতিয়া হজম হৈ দিছে। কফি। ও আচ্ছা সরি। 또 달래. Give me the money. Shunaqa olasiga. 또 고파? Odam 돼지야. Shuning uchun ham shuni ko'rib 돼지 안녕. paqaganmiz. 간다 간다 간다. 화났다. 화났다. 이제 이번에 산다. 빨리 와, 돼지야. 돼지 안녕. 너 어차피 잘 올라가면 돼. 생겼어. His name is Suan. 아 애초에 돌밑에 있었어. Surya. Korea. ও Korea. 나 저거 봤어. 나쟤 봤어 아까 전에. এইটো মতা আৰু সেই মাইকী সেই সেই সেই। তেনে চুৰিয়া। 가는 어 수리야. 어 sorry. 수리야. 아. Hey, 수리야. Nice. Ha, yozilmagan. 너 이름 뭐다? 어, 하지 수리야, 하지 구리야. হাতখন পাতি পিছফালে কি হৈ আছে? 수리야, আৰু 구리야. 탈출하겠다. 탈출. 야, 쟤 저거 부술 수 있어. You want to try? 미셔 미셔. I stand here. 아 이제 해봐. 먹어봐. 봄이네. 성공. 무섭지? 재밌게 생겼어. David Actress. 잘 먹네. ভিডিও লেতো 아니 자오. 와, 씨. 새거 찍어주면 돼. 같이 하자. 엄마. 야 이거 같이 하자 엄마랑. 해. 가자. 먹으렴. 잘 먹으렴. 맛있게 먹어. 이거 멀리야 이까지 못 와봐. Biza tomondagilar ko'rgan tuyani, bular ko'rmagan. Terisini yengil oladilar, qimmat sotadilar. Ha. 쟤 너무 큰데. 유야 용기 내봐 오빠. 아빠랑 해. 아, 아니 아빠 할게 아빠. 아빠 할게 아빠. 여기 있으면 된대. 손 들어봐. Yo'q, o'tirib ketadi. 카메라 보라고 카메라. Aytdi. Charchamadingmi, bobojon? Yo'q. Bu yursam charcham, bu kecha 6gacha yotdim. Kecha 5gacha yotdim. Kecha 5gacha. Ertan 5gacha yotdim, bu ertan 6gacha uxlab ketdim. Uylarga taxlab qo'y. Nimaga? Tuyaga. Station. Buni yana anavga minadilar-da. 50 so'mga. Ha. Матвей, пойдем. Ha, bu yerdan olib borgan-ku Madagaskar. Nima uchun yopib qo'yibdi? Mumkin emasmi? Push. Ochiq-ku. Bizda yo'q kelmas. Pul push yozib qo'yibdi-ku, kirish mumkin emas demagan. Kirish mumkin emas demagan-ku. Voy la'nati. Ochiqlikda yurgan ekan bular. Mana. Maymunmi? Yo'q, ana. Ochiqlikda. Olmaxonmi? Limon, ha. Mana nimaga gapirmayapti-ki, bizga ham gapirmasa kerak. Nima dedingiz bobojon nomini? Lemur? Ha. Ana u qirol nima edi ojon? Madagaskardagi nomi? Qirol bir balo, короче. So'ng ko'pirdan chiqadi. Qarang. Ko'zini katta katta qilib. Videoga oling ojon. Ana, o to'g'ri ekan. Ha, uncha kallasi kichkina buni gavdasidan. Miya yo'q-da, miyasi yo'q. Ana bu bitta kinoda miyasi yong'oqday desa ana dinozavrami nimaga? Ha. Ana böyle o'zi chiqarmikan bu yerga? Ha, ha. Sakrab. Kichkinagina o'tirib olib, yeb o'tiravergan. Qo'lchasini olgan kichkina. Tez yuguradimi deyman-da, nimasini saqlash uchun. Chiqamiz yana bu yoqqa qarang. Ha. Ana, ocha tursin. Yo'q, qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. Zo'r, zo'r. Turdi. Zo'r ekan. Ana bo'lmasa. Sizdan narvon sifatida foydalandi bu. Qanaqa chiqib ketdi? Mana tepada turibdi. Zo'r kadr chiqdi. Topib chiqib ketaver ekan. Odamdan umuman qo'rqmay ekanda. Pul terisi. Bobojon, siz ham ustida sakratamizmi? Chiqsinmi? Ushlasam o'tib. Tegma deyapti-da, lekin ana yerda. O'zi sizda tegmasa tegmaslik kerak ekanda. Dumingni bosmagin yana. Ustiga chiqsin. Ko'chalari bor ekan ichkarida. Kichkina kichkina. Yashashadi. Mana shunaqa qilib yuradi. Daraxtlar ustiga chiqib ketaver ekan, oson ekan. Dadam orqasidan ketishgan ikkalasini. Yerda bu bor ekan. Kiyik? Ha, shu kiyikcha ham bor ekan, uni qarang. Mana. Ha, qarang. Kimdir- Ohucha, bug'ucha. Uncha kichkina u. Kiyik, kiyik. Mana bir ham pishak ekanda. The hell today you? Tishi beradi hozir. Jo'ran pasang tushaveradi sakrab. Восток, он, по-моему, сейчас будет как это выписать, что-то такое будет делать. 要一只咧下底啊，底下啊。 Сейчас хватит еще делать. 你想大便？ Красавчик. Ну, смотри сюда, любимый. Что он делает с моей шапкой? Лежит просто. Моя шапка. Это, понимаешь? Ты куда-то не смотришь? Полегче сделай. Улыбайся. Да ты мне как будто несчастный, а? Он делает. Он мне шапку спустил. Они так еще могут на голову. Uncha katta kapalak bu. Ha. Ha, dadam. Keladilar keyin. Bu yerda begemot bor ekan. Nima? Ana shoxi bor-ku, nima deyiladi? Yo'q, hozir ana u nima? Karkidon, karkidon. Hozir qamab qo'yganlarmi deyman. Yo'q. Karkidon. Ko'rganman karkidon. Ha. 这没有动物哦，没有。No，透明的。No。 Dadam qalli. Ha, mana bu yerda ochiqlik qarang. Ya sorry deb yozib qo'yibdi-ku. Dadajon, hech narsa yo'q. Ha, yozib qo'ygan-ku renovation work deb. Renovation work. Remont ketyapti bu yerda. Ve sorry deb qo'yibdi. Ha, qarang. Mana shunday yerda tasavvur qiling. Endi bular chim ham kerak emas, buni qarang. Shunday yer o'zi o'sib yotaveradi. Tekis, yana bir tekis bo'lib. Ustini manimcha olib o'tiradi mumkin aka buni. Ha, olib o'tiradi-da. Kesib tashlab o'tiradimi? Yo'q degani yo'q deganida. Boshqa yerga o'tib qochib ketdi. Ustida o'ynayver. Oo, mana senga tamom. Bir qo'li bilan ham ketaveradi. Mana sen, mana sen. Bu nima bo'lsa kerak, ana bunaqa. Nima deydi buni otini? Daha? Simpanzami? Simpanzi emas. Orangutan, orangutan. Mana sen. Zo'r ekan. Suv borda. Ha, shu yerda bitta rasm olsam bo'lar ekan sizlarga. Bobojon keling. Bobojon telefoningizni bering qani. Sharsharaga qara. Ben kali karvasını. Mana o'tiravering ha. Bu Mana. yerda olaveradi qo'yib. Evet. Evet, shu yerdan ketamizmi? Bilmiyorum ki yerden yürüyüşte. Yo'l shu yerda. Exit shu yoqda ekan. Alloh, ana shu yoqda, shu yoqda o'tib ketamiz. Charchadingizmi, bobojon? 12 dan o'tdi. Nechaga chiqib ketamiz? Ha, Nechaga chiqib ketamiz? 12 dan o'tamiz, sekin chiqishga boraveramiz ovqatlanib, keyin ha. Ha. Uchgacha Qozoqlar restoraniga kiramiz, bobojon. Ha? Qozoqlar restoraniga. Ha? Bilmadingmi? Qorin ochdi. Ana bu yerda maymunlar ana. Yerden yürüyüşte her tarafta. Orangutan. O tepeden. Urnalar yashagan. Atlashtirib tashlasang mana urna. Suv solib olaman. Baklashkalar. Taraflarda oynuyor, yürüdü, bu ne var? O'rmonga qara. 50 metr bor. Jafar u yerda faqat u bitta shunaqa joy nima tomosha qiluvdik 3 kun. Ha, bular o'rmonlarmi? Mana bu yerdan o'rmonga kirib ketsa bo'lar ekan. Ko'ra. Kirib ketamizmi? Da, bitta kirib chiqamiz. Qayerdan boriladi? Mana bu yerdan shunday o'tib yo'l bor ekanda. Yo'li lekin. Shundan keyin Ha, o'sha yerdan shunday o'tib ketiladi. Kirish mumkin emas demagan-ku. Lekin sho'racha-ku. U yog'iga yo'l borda qanaqadir, yo yo'l yo'qmi? Shu borsak bo'larmikan? Jafar? Hammasi. Buniki qo'ysa qachon? Nima deysiz? Ha. Mana bu yerdan bir qo'shlar, tashlandiq bo'ladi Jafar. Bir paytlar bu yerga ham aylanadilar Jafar, hozir tashlandiq bo'ladi. Ha. Ana bu yerda bir nimalar yashagan. Mana katta nimadir bo'lgan bu yerda qanaqadir katta hayvon. Orangutan, gorillalar bo'lgan Jafar bu yerda. Juda katta joy ekan, qarang. Bular bilan ko'p bo'lish kerak. Hech nima bo'lmasa ham Jafar. Ha? Hech nima bo'lmasa ham deyman. Gorilla bo'ladi. Chirog'i yonib, Chirog'i yonib, chiroq nima qiladi yerda? Rostdan. bu yerda gorilla bo'ladi. Hali ham bordir balki. Biz nimaga keldik? Nima deydi mana? Ro'molsan ko'rsating. Aha. Ko'plab. Kishi ham qolyapti. Yaxshiman, Xudoga shukr, juda yaxshiman. Yaxshiman. Hammasi yaxshi. Bu yerda uxlab bilmaydi, ertangi 6gacha uxlayman bu yerda. Ya, ob havosi ham boshqacha. Voy, ana shu yerda rasm olish kerak ekan. Ob havosini ko'rgan hammasi ketadi. Bu yerda yolg'onchilik jannat yerga. Bitta Ana ro'molni farqi bo'lmaydi. Ha, bu yog'idan ham chiroyli ko'rinar ekan. Shu yerda o'rtacha temperatura bo'lar ekan. Berishyapsizmi boshqacha? Ha, zo'r, zo'r, zo'r. Juda zo'r. Ketasim kelmaydi. Shunaqa zo'r joylar endi hayron qolasizlar. Kelinglar, keling. Maymun bormi deyman. Keling, yolg'onchining jannati joylarini ko'ringlar. Sizlarga osmonlar vaqti. Xudo nasib etsa. Bitta uylasi bor ekan. 4 kishilik, 6 kishilik, 4 kishilik, 6 kishilik, 2 kishilik, hammasi shunaqa ekan. O, aytdim, bir kecha yana havas qiladigan joy, yana havas qiladigan joy ekanda. Ha, Xudo. Ko'rmasida shularga qanday tabiiy, tabiiyda. Oqmas, qoramas. Tabiiy rangda. Tabiiy rangda. Смотри, какие красивые. Tamam bo'lish kerak. Ketdik. Aytasan? Ha? Zarzopa sasib yotadi. Bu yer shamol aylangani uchun umuman hid yo'qda. Keyin dadajon bu yerda hamma narsa. Onajon, taassurotlaringiz? Taassurotlarim juda katta, judayam yaxshi joy ekan. Havosi yaxshi. Yeyishi zo'r ekan. Ha, yeyishi zo'r ekan. Ha, bu yerda bar bor. Ha, Bittada kuydirar ekan, soatim boshqacha. Rostdan. Ana bu. Ey Jafar, bu aka. Ha. Siz hozir o'lasan. Ha, olib kelyapsiz. Ha. Rasmga olib kichik nima Boray. O'zi kichkina nimani olib kelishim kerak ekan. Ha, plavka nima? Yana shishib qoldi. Lifeguard ekanda u. Cho'kmaydigan podushkachalaringiz bor ekan. Ha, bizda bor. Tushasanmi? Ha. Bobani olib qarindoshlarga tashlab. Mana bu yerda o'tir, ana shu kemani ham olay. Qaysi? Ana orqada. Shunday. Uzoqqa suzib ketdi birorta. Suzma u yoqqa dedi. Mumkin emas. Akula yeb ketadi akula. Kirib ketsin, anavidan. Ha. Ha, qarang, qarang, qarang. To'xtang, bu yoq. Bu yoq qarang, qirg'oq ham olaylik. Qirg'oq, bu yoq. Ha, olaman. Endi rasm boshqachada. Portret qilib osib qo'yadi. Portret qilamizmi? Nima qilsak, keyin bashalar eslar etdi. Oppa. Ha. Vatalar. Ha, qirg'oq ham tushiradi. Ajab suv. Oh, U odam bekor ketdi o'rasi. Ha. Mana kim oladi endi? Jafar sizlar. Seni ko'ramiz, Jafar aka ham quruq nima. Yo'q, endi uni boshqa bunga suv tegmas. Dadang. Suv tegmas kerakda. Podushkalar tiqing. Evet, tiqamiz boshqa. Mana tut. Seniki ham qo'ling suvni. Katta. Balajonga tegib qolishga oldinda. Hozir yetib qo'yib kelaman. Ha, rasmga olaymi? Xuddi Gulshanni suvida yegan sho'r. Taning tok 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 turandi bo'ladi Gulshanni. Orqadagi Ha. Uy, achchiqda uy. Hozir olib o'tiring. Ha, Mana qarab turinglar. Gapiring. Suv zo'r ekan. Kelasi yil yana kelaman deb. Yana kelaman bu yil. To'xta, to'xta. Ana shuni cho'milibroq turing, bitta olaylik. Xudo nasib etsa bu yil yana kelamiz. Inshaalloh. Inshaalloh. Zo'r yaxshi joylar ekan. Men qo'yib kelaymi? Men qo'yib kelaymi yo qo'yib olaverasanmi? Bilmasam qo'yib ketsangiz ham bo'ladi.